Bu Xitoy avto chiqaruvchi kompaniya judayam katta мировой brendli avtogigant bilan kurashmoqchi. Mercedes, Audi va hattoki BMW bilan ham. Va bu model bu narsaga dalil. O'zbekiston bo'yicha eng arzon, eng shirin narx, xudo xohlasa, именно bizani avtosalonimiz sizlarga berishadi. Va man bir necha kun bilan yangi xitoylik partnyor bilan переговор o'tkazib, ko'ndirib va официальный zavodni o'zidan bu avtomobilga, elektromotorga va batareyani o'ziga kafolat olganman. Bugun sotuvimizda Deepal S07 2025-yil avtomobilimiz, абсолютно yangi, без пробег, цветной head-up display, оранжевый salon, 19 diametrli diska balon, 285 kilometr zaryadkani o'zida yurar ekan, а полный gibrid sistema bilan birga 1000 kilometrdan ancha oshiq yurib beradi. Ko'pchilik bu avtomobilni dizaynini Lamborghini bilan solishtiryapti. Bizani vazifamiz esa bu avtomobilni komplektatsiyasi va обзор qilib berishimiz kerak. Ahamiyat beringlar, bagajligimiz ichi ancha keng, семейный bo'lib ishlatsanglar ham bo'ladi va Xitoy o'zidan 7 kilovatli zaryadchigini ham bonusga berib yuborishadi. Endi kelinglar, har doimdek salonini ko'rib chiqamiz. Bu salon ko'rish именно стоит. Апельсиновый комбинированный salon, заводской акустическая система Deepal, eshiklari ham ichidan knopkada ochilar ekan. Orqada отдельно регулировка oldi сиденья niki bor va klimat kontrolimiz ham mavjud, а также tepadagi panoramadagi pardasini sizlar регулировка qilishinglar mumkin. Ahamiyat beringlar, ichi kengligini именно ikkinchi qatorida. Albatta, oldi qatorini ham ko'rib chiqamiz. Ahamiyat beringlar, безрамочный eshiklar, плюс oldi oynalar именно стеклопакет bo'lar ekan шумоизоляция uchun. Oldi сиденье o'ng tarafda нулевой gravitatsiyali, а также ikkita oldi сиденье da massajlari ham mavjud. Главный multimedia monitorni sizlar регулировка qilishinglar mumkin. Xohlasanglar chapga qaratib, xohlasanglar o'ngga qaratib. Заводской мультируль, hamma bu yilgi texnologiya nima bo'ladigan bo'lsa, bu avtomobilimizda bor va juda ham sifatli 360 kamera ham mavjud. Narxiga keladigan bo'lsa, 26 900 dollarga 25-yil, масло без пробег garantiyalari bilan sizlarga berib yuboramiz.